Assalomu alaykum. Bitta kofe latte qilib bering. Nechi pul? 50 000. 50 000? Man 50 000ga 20 marta avtobusga o'tiraman. Вообще, может, 100 000? Bitta stakan bering, bo'ldi. Pulim yo'q man. Rahmat. Stakan 10 000 so'm. Qanaqa 10 000 so'm? Savob. Xo'p, qarang, sizni orzungizdagi yigit qancha daromad qilishi kerak? 50 million 6 milliard долларов. Bu butun umri davomidami? Yo'q, конечно, bir oyga хотя бы. Xo'p, qarangda, agar siz kam daromadli erkakni yaxshi ko'rib qolsangiz. Bu нереально, потому что o'zimni 10 ta uyim bor, 25 ta bizneslarim bor va 45 ta mashinalarim bor. Man kamida 100 ming so'm turadigan kofe ichamanda va qimmat-qimmat restoranlarga ovqatlanaman, чтобы отравление bo'lmasligi uchun. Man bu yerga Rolls Royce mashinasida kelganman. Balkim Rolls Royce'dir? Ha, o'sha. Ha. Xo'p, qarang, shu o'zi turishingiz qancha turadi? Okajon, pulingiz yetmaydi. Mana shu ishtonim 500 dollar turadi. Bu водолазка m где-то 350 dollar turadi va bu soatim Rolex, bu где-то 3000 dollar turadi. You understand me? Oho, ya'ni inglizchani ham bilasizmi? Конечно, man Turkiyada katta bo'lganman.